Namuncha hiding shirin bo'lmasa. Yetgancha ovqatingni yeb qo'ydim. Mani sevasanmi? Ha. Qattiq sevasanmi? Ha. Qanchalik? Qanchalik qattiq? Judayam. Unchalik ishonarli emas. Bilasanmi? Nima? Nima? Xafa bo'lmoqchiman. Nimaga? Hali o'ylab topmadim. Unda o'ylab top. Zerikyapman. Men esa yo'q. Tushunarli. Umuman zerikmayapsanmi? Mayli. Bo'ldi, uxla, momiqcham. Nimani o'ylayapsan? Men semizman. Boshlama. Bu fakt. Men semizman. Sen meni yoqtirmay qolib, boshqasiga ketasan. Ke, yaxshisi ovqatlanaylik. Sevasanmi? Aha. Qadrlisanmi? Ha. Men haqimda o'ylaysanmi? Ha. Sog'inasanmi? Ha. Chiroylimanmi? Ha. Ha. Uxlayapsanmi? Ha. Tushunarli. Nima tushunarli? Menga e'tibor qilmaysan. Vaqtga qaradingmi? Yo'q. Vaqtga qaraysan-u, menga qaramaysan. Eshit. Kim bu? O'g'ling. Yo'q, meni o'g'lim emas. U senga o'xshab